Muhabbat shuni bilingki, sabablarga qarab o'zgaradi. Masalan, inson birodarini yaxshi ko'rishligi birodarchilik sababidan, xotinini yaxshi ko'rishligi er-xotinlik sababidan, ota-onasini yaxshi ko'rishligi uni dunyoga keltirganlik sababidan, ehson qilgan odamni yaxshi ko'rishligi unga yaxshilik qilganligi sababidan. Bu muhabbatlarni bir-biriga qorishtirib olmaslik kerak. Ana shundan ko'p ishkallar chiqadi. Masalan, ba'zi ayollar keladi-da, o'g'liga aytadi, "Sen xotiningni mendan ko'p yaxshi ko'rasanmi?" deydi. Er-xotinlik jihatidan sizdan ko'p yaxshi ko'rishligi kerak ammo. Nima yaxshi ko'rmasligi kerak? Ayollar shunaqa fikr aytdi masalan ba'zinda. O'g'lim deydi, "Meni xotinidan ham yaxshi ko'rish kerak" deydi. Nimaga xotinidan ham ko'p yaxshi ko'rish kerak seni? Seni onaliging jihatidan hammadan yaxshi ko'radi. Bu onalik sababidan bo'lgan muhabbat. Lekin xotinga bo'lgan muhabbat u xotin er-xotinlik sababidan bo'lgan muhabbat. Uni sen talab qilishga haqqing ham yo'q. Masalan, erkak kishi xotinini quchoqlaydi, o'padi, erkalatadi, sochlaridan silaydi, to'ymaydi unga. Bu er-xotinlik muhabbati. Endi shuni onasiga ham qilaman endi qarang mana. Yaxshi ko'rishim kerak deb. Hech kim qilmaydi-ku bu narsani onasiga. Xo'p, ona tarzida quchoqlash, ona tarzida o'pish bor, lekin xotin tarzida demoqchiman. To'g'ri ham kelmaydi bu. Yoki inson qizini yaxshi ko'rishligi masalan. U boshqa narsa, xotinini yaxshi ko'rishligi boshqa narsa. Ba'zi ahmoq ayollar bor, qizidan ham erini qizg'anib ketadi. Ha, u qizi, uni yaxshi ko'rishi boshqacha muhabbat, seni yaxshi ko'rishi boshqacha muhabbat. Do'stlarni yaxshi ko'rishi boshqacha muhabbat. Uni xotindan qizg'anilmaydi, xotin uni erdan, do'stlardan qizg'anmaslik kerak. Bu boshqa sababdan bo'lgan muhabbat. Xullas, muhabbat sabablarga ko'ra har xil bo'ladi, ya'ni.